assalomu alaykum hurmatli konferensiya ishtirokchilari menga bugun ushbu xalqaro konferensiya qatnashchilariga murojaat etish imkoniyati berilgani uchun buyuk britaniya va kanada tashqi ishlar vazirliklariga o'z minnatdorchiligimni izhor etmoqchiman men matbuot bilan bog'liq sohalarda 2002 yildan buyon faoliyat yuritib kelaman bu davrda turli vazirlik va idoralarning axborot xizmatlarida ishladim xususiy sektorlarga o'tib ko'plab matbuot bilan bog'liq loyihalarga rahbarlik qildim bosma va elektron nashrlar musiqiy ko'ngilochar telekanallar ustida ishladim shundan so'ng taqdir meni yana davlat idoralariga va aynan matbuot bilan bog'liq idoraga qaytarib olib keldi mamnun bo'lib aytishim mumkinki matbuot sohasidagi 17 yillik faoliyatimda atrofimda asosan ijodkorlar jurnalistlar blogerlar bo'lishdi va menda bugun o'sha davr holatini oxirgi 3 yilda qilingan ishlar bilan solishtirish imkoniyati bor boshlangan jadal islohotlar boshqa sohalar qatori axborot maydonini birdaniga jonlanishiga olib keldi matbuot uchun yopiq eshiklar ochilib jurnalistlar ham go'yoki uzoq qishki uyqudan seskanib uyg'ongandek bo'ldi asta sekin o'ziga bo'lgan ishonchi paydo bo'la boshladi eng muhimi odamlarning axborotga ochiqlikka bo'lgan talabi ham orta boshladi albatta bu oson va ravon jarayon emasligi ma'lum yillar davomida qotib qolgan tizimni qayta modernizatsiya qilgan holda yurgazib yuborish uchun avvalambor prezident shavkat mirziyoyevning siyosiy irodasi va katta kuch kerak bo'ldi shuning uchun ham birinchi navbatda ushbu ishlarni amalga oshirishga vakolatli organ bo'lmish matbuot va axborot agentligi maqomi oshirilib uni prezident administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligiga aylantirildi agentlikning vakolatlari kengaytirildi bugun agentligimiz ommaviy axborot vositalarini qo'llab quvvatlash jurnalistlarni himoya qilish va savodxonligini oshirish mexanizmlarini yaratishni o'zi oldiga asosiy maqsad qilib qo'ygan bugun agentligimiz tomonidan ushbu yo'nalishdagi ishlarni amalga oshirishga qaratilgan alohida yo'l xaritasi ishlab chiqildi va amaliyotga joriy etilmoqda jumladan o'zbekiston respublikasi prezidentining qarori bilan davlat organlari axborot xizmatlari shuningdek matbuot kotiblarining mavqei idora rahbarining o'rinbosari darajasiga tenglashtirildi o'zbekistonda uzoq yillar davomida yopiq bo'lgan bir qator xorijiy axborot resurslari va huquqni muhofaza qilish tashkilotlari veb saytlariga to'liq kirish imkoniyati tiklandi hozirgi vaqtda blogerlar huquqini jurnalistlarga tenglashtirish to'g'risidagi qonunchilik hujjati loyihasi ishlab chiqilmoqda mutasaddilar tomonidan jurnalistlar faoliyatiga to'sqinlik qilganlik uchun ma'muriy javobgarlikni kuchaytirish va ayni vaqtda jurnalistlar uchun qonunda belgilangan jazolarni hamda haqorat va tuhmat moddalari bo'yicha jazoni yengillashtirishga yo'naltirilgan qonun hujjatlari loyihalari ham tayyorlanmoqda hurmatli xalqaro konferensiya ishtirokchilari biz bugun demokratik davlat va erkin fuqarolik jamiyatini barpo etish jarayonida barcha xalqaro tashkilotlar talabi hamda tavsiyalariga rioya qilishga intilmoqdamiz albatta ish jarayonida ayrim xatoliklar ham bo'lyapti lekin shunga qaramay prezidentimizning siyosiy irodasi tufayli belgilangan maqsadimiz yo'lida dadil bormoqdamiz ushbu maqsadlarga erishishimizda tashqi dunyo va xalqaro hamjamiyatdan bizga nisbatan xolis munosabat va bizga nisbatan qandaydir ko'makka ehtiyoji baland va tajribasiz sifatida emas balki o'z imkoniyatlarini yaxshi biladigan va o'zgarishlarga intilayotgan to'la huquqli hamkor sifatida qarashingizni istar edik men bugun davlatimiz rahbari shavkat mirziyoyev jamoasining a'zosi sifatida ishontirib aytamanki o'zbekistonda ommaviy axborot vositalarini amalda to'rtinchi hokimiyatga aylantirish uchun aniq va qat'iy yo'l belgilab olingan bu yo'limizdan qaytmaymiz va faqat olg'a boramiz e'tiboringiz uchun rahmat